İslam kıssaları 9. kısım Kiyim. Bo'ldi. Hamma qolgan narsalarni sanab chiqdik, Mahmud. Ha, taqsir. 7 kun safarda bo'laman. Kimdan qarz bo'lsak, kim bizdan qarz bo'lsa, ro'yxat qilib mana bu daftarga yozib qo'yganman. Bo'ldi, doim yonimda bo'ladi. Qarz berganlardan kimdir kelib qolsa, qarzni berib yuborasan. Qarzdorlar kelsa-chi, taqsir? Ularga muhlat bergan Mahmud. Hozir odamlarning ahvoli og'ir. Alloh yordam bersin. Ha, ketishimdan oldin senga bir muhim narsani aytib ketishim kerak. Manavi kiyimlarni ba'zilarini aybi bor. Shuning uchun ularni aybini aytib, sal arzonroq sotavergan. Aybini aytish esingdan chiqmasin. Taxminan yarim narxiga sotsang ham bo'ladi. Oladigan odam ko'ylakni aybini ko'rmasa hammi? Ha, xaridor ko'rmasa ham, Alloh ko'rib turibdi-ku, Mahmud. Alloh hamma narsani ko'radi. Savdoga yolg'on, harom aralashsa, Alloh barakani o'chiradi. Xotirjam bo'ling, hojam. Xaridor aybi bor ko'ylakni tanlasa, aybi bor deb albatta aytaman. Mayli, olaveraman desa, yarim narxiga sotib yuboraman. Alloh to'g'ri yo'lga boshlasin. Assalomu alaykum, savdogar shohbandor. Va alaykum assalom, Sayfuddavla. Bir yaxshi tush ko'rgandim. O'sha tushimni ro'yobga chiqarish uchun uzoq yurtdan keldim. Qanaqa tush ekan? Bir molni menga sotishga va'da bergandingiz. Ha, Sayfuddavla, bir hafta oldin badalashgan edik. Lekin o'zingiz juda kech qoldingiz. Ochig'ini aytsam, kechagina bir kishiga sotib yubordim. Nega meni kutmadingiz? Kelmasa kerak deb o'ylabman-da. Pul juda zarur edi-da. Shuning uchun sotdim. O'sha moldan yana qachon keladi? 6 oydan keyin inshaalloh. 6 oydan keyin? Ungacha men nima qilaman? Mendagi mol bor yo'g'i bir oyga yetadi. Do'konimni yopib, mol kelishini kutib o'tiramanmi? Manavi ko'ylak qancha og'ayni? 2000 dirham deyapmiz. Oho! Juda qimmat ekan-ku. O'zi bundan ham qimmat narsa bu taqsir. Matosiga, tikilishiga qarang bir, qanday chiroyli. 1000 dirham beraman. Yo'q, to'g'ri kelmaydi, janob. Men mehmonman. Mehmonning hurmati yo'qmi? Sal kelishtiring. Karvonimiz ketyapti. Yamanga qaytib ketishim kerak. Mayli, mehmon ekansiz. 1500 bera qoling. Lekin bundan kam sotsam do'konni xo'jayiniga nima deyishimni bilmayman, taqsir. Meni kechirmaydi. Mana, marhamat, oling. 1500 dirham. Mana ko'ylagingiz. Muborak bo'lsin, taqsir. Rahmat. Endi men tezroq karvonga yetib olay. Salomat bo'ling. Sog' salomat yetib oling. Iya. Bu kishiga aybi bor ko'ylakni sotibman shekilli. Ey Alloh! Yo Rabbi, endi nima qildim? Voy voy voy, ahmoq. Endi xo'jayin so'rasa, unga nima deb javob beraman? Ovqatdan oling, otajon. Qornim to'q. Yo'ldan kelganingizdan beri tus totmadingiz-ku. Ishlarim o'xshamadi, qizim. Allohning taqdirida, otajon. Ayb o'zimda. Kech bordim. Men borguncha boshqa savdogarga sotib yuborishibdi. Mayli. Nasibda, otajon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali yana mol olib kelib qolar. Keyingisi 6 oydan keyin kelar ekan. 6 oy, ha? Bu savdogar shohbandorning gapi-ku, otajon. Alloh sizga nima tayyorlab qo'yganini bilmaysiz-ku. Nima deganing bu? Siz kutmagan tomondan boshqa savdo nasib qilishi mumkin demoqchiman. Qaniydi, qizim. Lekin buning uchun nima qilishim kerak? Ertadan do'konni ochib, savdo qilavering, otajon. Bor molim bir oyda tugaydi. Keyin do'konni yopishga majbur bo'laman-ku. Allohdan yaxshi gumonda bo'lavering, otajon. Allohdan xayrlisini so'rayvering. Ha, inshaalloh. Otajon, qiyinchilikdan keyin yengillik ham borligini, oyni 15-i qorong'u deb o'zingiz o'rgatgansiz-ku. To'g'ri aytasan, qizim. Alloh va uning rasuli shunday degan. Alloh va rasulining kalomi haqdir.
Assalomu alaykum. Xudoga shukr, sog' salomat yetib kelibsiz, hojam. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Mahmud? Ishlar qalay? Ishlar juda yaxshi. Molni deyarli yarmini sotdim, xo'jayin. Yarmini? 10 kun o'zida-ya? Mol sotilsa nega xursand bo'lmayapsiz, hojam? Quruq qo'l bilan qaytib keldim, Mahmud. Shuning uchun kayfiyatim yo'q. G'aybni faqat Alloh biladi. Qayg'urmang. Boriga baraka. Borni sotib turaveraylik. Alloh boshqa joydan nasib qilib qolar bizga. Mana bu joyda turgan ko'ylakni ham sotdingmi? Ha. Qanchaga? 1.5 ming dirhamga, xo'jayin. Nega? Aybi bor molni arzonroq sotgin. Yarim narxiga bo'lsa ham sotavergin degandim-ku. Allohga qasam, hojam. Aybi borligini sotib bo'lganimdan keyin sezib qoldim-da. Kimga sotganding? Bir musofir yahudiyga sotdim, xo'jayin. Qayerda turar ekan, manzilini ayt. Manzilini bilmayman. Eh, mayli, kiyim naibini ko'rsa, o'zi ham kelib qolar balki. Lekin kelsa, sizni aldamoqchimasdim deb qasam ichasan. Qachondir qaytib kelsa-da. Bu nima deganing? Xo'jayin, ko'ylakni sotib oldi-yu, shoshilib karvonga ketdi. Yamanga ketaman deganday bo'ldi. Aniq shunaqa dedimi? Ha, o'zi aytdi Yamanga deb. Yamanni qayerdan ekan? Bilmasam, Yaman dedi xolos. Demak, bo'pti, men hoziroq o'sha karvonga yetib olishim kerak. Ulgursam bo'ldi ish qilib. O'sha yahudiyga 1000 dirhamni qaytarib berish uchun sahroda bir o'zingiz Yamanga borasizmi, xo'jayin? Issiqni qarang. Ha. Allohning oldiga bo'ynimda birovning haqqi bilan boraman. Sayfuddavla yahudiyni pulni qaytarib berish uchun o'sha karvonni qidirib sahroga yo'l oldi. Havo nihoyatda issiq. Yo'l uzoq edi. Sayfuddavla sahroda uzoq yurdi. Yo'lda biror karvon uchrasa, o'sha yahudiy haqida so'rayverdi. Lekin uni topa olmadi. Va nihoyat 3-chi kuni yo'lda dam olish uchun to'xtagan karvonga yetib oldi. Assalomu alaykum. Keling, mehmon. Ular salomga musulmoncha alik olishmadi. Shundan ularning musulmon emasligini bildi. Siz kimsiz? Men shomlik savdogarman. Bir yahudiyni qidiryapman. Hammamiz yahudiymiz. Juda yaxshi. Balki u orangizda bordir. Kim u? Do'konimdan ko'ylak sotib olgan kishi. Yordamchimga karvonim Yamanga jo'nab ketyapti degan ekan. Bizda karvonimiz ham Yamanga ketyapti. Yordamchim ko'ylakni aybi borligini bilmay o'z narxiga sotib qo'yibdi. Shunga o'sha farqini qaytarib bermoqchiman. Hoy og'aynilar, eshitdinglar? Shomda karvon jo'nashidan oldin ko'ylak sotib olganlar bormi? Ha, men olgandim. Qanchaga olgandingiz? 1.5 ming dirhamga olgan edim. Eh, xudoga shukr, bormisiz? O'sha kiyimni ozgina aybi bor edi. Iltimos, mana shu 1000 dirhamni oling. Yordamchim aybi borligini keyin eslab qolibdi. Lekin men hech qanaqa aybini ko'rmadim-ku. Yordamchim ham shunaqa deyapti-da, aybini ko'rmabdi. Shuning uchun to'liq narxiga sotibdi-da. Shuncha kundan beri meni izlab, shu issiqda mana shu 1000 dirhamni berish uchun shomdan kelyapsizmi? Qoyilman sizga. Men birovning haqqidan qo'rqaman. Qiyomat kuni qanday javob beraman? Yo toba, bunaqangi omonatdor odamni umrimda ko'rmagan edim. Kimdir sizga shunday qil dedimi? Ha, dinim Islom shunga buyurdi. Alloh taolo o'zining muqaddas kitobida shunday marhamat qilgan. Tarozidan urib qoluvchilarning holiga voy. Odamlardan biron narsa olsa, to'liq oladigan, o'lchab yoki tortib berganda esa urib qoladiganlarning holiga voy. Juda zo'r so'zlar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim bizni aldasa, bizdan emas deganlar. Nega indamaysiz? Qo'lingizni uzating, mana pulingiz. Xudo haqqi, bu qilgan ishingiz, aytgan ajoyib so'zingizdan xijolat bo'lib qoldim. Nima deyishni ham bilmayman. Nima demoqchisiz?
Yordamchingiz menga aybi bor ko'ylak bergan ekan, lekin men unga qalbaki pul bergandim. Qalbaki? Ha, karvon tezda jo'nab ketadi. Keyin meni qayerdan ham topardi deb o'ylagan edim. Afsusdaman. Yo Alloh. Bugun sizni ko'rib, pulni soxtaligini bilib qolib, orqamdan qidirib ketdi. Endi kiyimni ham tortib oladi. Hammani oldida sharmanda qiladi deb o'ylagandim. Pulni soxtaligini nega tan oldingiz? Sizning go'zal xulqingizni ko'rib, o'zimning yomon xulqimdan uyalib ketdim. Bu islomning xulqi. Men ham ilgari savdo-sotiqda yolg'on ishlatib odamlarni aldab yurardim. Keyin Alloh hidoyat berib, savdoni faqat shariat asosida yuritadigan bo'ldim. Endi men sizga kiyimni qaytarib beraman. Sizni meni ortimdan bu yerga boshlab kelgan mana shu dinni ham qabul qilaman. Musulmon bo'lmoqchimisiz? Ha. Guvohlik beramanki, Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad alayhissalom Allohning rasulidir. Xullas, yahudiy kishi musulmon bo'ldi. Karvondagilar bilan xayrlashib, islomni o'rganish uchun Sayfud davla bilan birga Shomga qaytdi. O'z shahridan ish topib beradigan bo'ldi. Oradan bir necha kun o'tgach, Sayfud davlaga Shahbondordan xat keldi. Hatta yangi mollar kelgani, va'dalashgan moldan ikki barobar ko'proq mol yuborgani aytilgan edi. Sayfud davla Alloh taologa shukrlar aytib, sajda qildi. Sayfud davla birovning haqqidan qo'rqqani uchun Allohning inoyati bilan bir yahudi uning qo'lida musulmon bo'ldi. Ham qo'ldan ketdi deb o'ylagan moli ikki barobar bo'lib qaytib keldi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq, prodyuser Abdulvohid Sattiyev, tarjimonlar Olimxon Qodirov, Iskandar Ashurov, badiiy muharrir Ozod Munavvar, ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov, video montaj ustasi Bekjon Mahmudov, ma'mur Ahror Yahyoyev, ijodiy guruh rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyajda aktyorlardan Boyir Xolmirzayev, Behzod Muhammad Karimov, Barno Qodirova, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Xulkar Bo'riyeva, Gulruh Pirnazarova hamda Oybek Tohirov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov. 9-qism tugadi.